Qizil toifaga kirgan hududlar bilan tizimli ishlash orqali muammolarni hal etish, ijobiy ko'rsatkichlarga erishish mumkin. Shuning uchun ham doimiy ravishda nazorat va o'rganish ishlari olib boriladi. Qashqadaryo viloyat adliya boshqarmasi, prokuratura, ichki ishlar boshqarmasi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi hamkorligi bilan huquqbuzarlik profilaktikasi kuni doirasida targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Muloqotlar Qarshi tumanidagi O'zbekiston mustaqilligi mahallasi va madaniyat saroyida o'tkazildi. Bugungi seminarda mahalla beshligi bir jam bo'lib ishlashligi to'g'risida aytib o'tildi va o'sha mahalladagi hamma har tarafga tortmasdan faqatgina bir nuqtada va bir-biri bilan ma'lumot almashgan holatda ishlasa ko'plab ishlar ko'plab natijalarga erishish mumkinligi aytib o'tildi. Mahalladagi barcha yoshlarni hozirgi kunda nima ish qilayotgani, ularni nimalarga qiziqishlari, kasb-hunargami, yoki bo'lmasam o'qishgami, nimaga qiziqishlarini o'rgangan holatda ularni qiziqishiga mos ravishda ularga yo'nalish tanlashiga yordam bersak, bizning yoshlarimiz hech qanday jinoyatchilikka yoki boshqa bir oqimlarga, boshqa yo'nalishlarga tushib qolmasligini oldini olgan hisoblanamiz. So'zga chiqqanlar jinoyatchilikni oldini olish, har qanday ko'rinishlarga murosasizlik muhitini yaratish, yoshlar o'rtasida sodir etilayotganlarga yo'l qo'ymaslik va huquqiy oqibatlarini tushuntirishdi. Shuningdek, mazkur yo'nalish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, profilaktika inspektorining asosiy vazifalari, moddiy yordam, imtiyoz kafolatlar bo'yicha ishlab chiqilgan qo'llanma va bu etlar tarqatildi. Bir kishi uddalay olmagan ishni ko'pchilik bajarishi mumkin. Negaki, ahillikda hikmat ko'p. Tamoyili albatta ijobiy samara beradi.